بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تاريخ بولب اوتكان islom yuksalish davriga oid bo'lgan mavzulardan biri bo'lmish Abbosiylar davrida tashkil etilgan Baytul Hikma, ya'ni hikmat donishmandlik uyi nomi bilan faoliyat yuritgan islom madaniyatining butun dunyo tarixiga to bugunga qadar o'zining ta'siri bilan juda katta manfaat samaralar bergan faoliyat to'g'risida to'xtalib o'tmoqchiman. Bugun tarixiy suhbatlarimizning ilmiy, ya'ni mubohasasiga inshaalloh yo'l bermoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin va sizlardan rajo umidim, ya'ni bir iltimosim bor. Bu suhbatni imkon qadar kengroq tarqalishligiga hissa qo'shasizlar degan umiddaman. Har bir ko'rgan ilmga, tarixiy mulohazalarga ko'proq manfaat ma'nosida qiziqqan birodarlarimiz bu ishda bizga ko'makchi bo'ladilar degan umiddaman. Suhbatimizni shu tarix mobaynidagi Baytul Hikma qurilishiga oid yo'nalishda qilishdan maqsad yaqin kunlarda o'sha islom sivilizatsiyasi markazining tashkil qilinishligi va uning faoliyatlari to'g'risida bo'lgan jonli, ya'ni muloqot matbuot konferensiyasidagi hodisalar, suhbatlar natijasi o'laroq bunga bir to'xtalish, batafsilroq to'xtalish va aynan bu islom sivilizatsiyasi markazining tarixda bo'lib o'tgan prototipi, ya'ni aynan shuni maqsadlari bilan bo'lgan ishlarni tarixiga bir nazar solish inshaalloh robbil alamin o'sha ruhiyatni bizni tinglovchilar islomga kelajak ummatga millat uchun manfaat yetkazishlikka qalbida bir oz dardi bor millatdoshlarimiz vatandoshlarimiz va butun dunyodagi musulmon xalqimizga shu ma'noda birga mubohasa qilishlikni reja qildik alloh subhanahu va taolo o'zi manfaatli qilsin va mana shu islom sivilizatsiyasi markazining tarixdagi aynan ya'ni ayni tashkil qilinganda qanday faoliyatlar yuritgan, nima yutuqlarga ega bo'lgan va qaysi sabablarga ko'proq urg'u bergan va qaysi sabablar orqali bugungi rivojlangan inson tarixidagi tamal toshlarini qanday asoslarda qo'yilganligiga bir nazar solamiz. Ya'ni mavzuni shaxsiylashtirmaymiz. Ba'zi odamlarning o'sha fikr doirasi qadar shaxslarning ustida kimgadir raddiya berish ma'nosi yo'q. Biz sof, samimiy, millat uchun manfaatli bo'lgan narsalarni hech qanday siyosiy bosimsiz, hech qanday shaxsiy g'arazlarsiz, xolis, samimiy o'rtoqlashishlikni niyat qildik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning risolat vazifasini yetkazgan davrlarini ko'p musulmonlar ichida ham tarixiy ma'noda to'la anglay oladigan shaxslar yetarli deb bilmayman. Ko'pchilik o'sha islom tarixiga nazar solar ekan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlaridagi musulmonlarning egallagan hududlarini Madina bilan chegaralangan qisqa yer deb tasavvur qiladi ko'pchilik. Aksincha, bugungi kundagi men faraz o'laroq aytaman, Turkiya hududiga nisbatan 5 barobar katta bo'lgan yerga Nabiy sallallohu alayhi va sallam tiriklik davrlaridayoq musulmonlar ega bo'lgan. Yaman, Afrikaning bir qancha diyorlari, Madinaning atrofi chegaralari, Makka mukarrama, Toif va bir qancha joylar islomning boshqaruvi ostida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hayotlik davrlaridayoq ega bo'lgan musulmonlar uni davlat o'laroq boshqarishgan. Keyinchalik Nabiy sallallohu alayhi va sallamning dunyodan o'tishlari,
xilofat davrining 30 yillik roshid xalifalarning davri, undan keyin bu Muoviyaning podshohlik davrlari, islom ummatining ichida podshohlarning eng afzali Muoviya ekanligida ummat ijmo qilgan. Undan keyin turli xil hodisalar, siyosiy jarayonlar islom davlatining, islom davlatchiligining yer yuzidagi ta'siri butun boshqa millatlar ko'z o'ngida gavdalangan. Hatto o'sha xilofoy roshidlarning ilk harakatlari Rum ming yillik dunyo tamaddunini o'z qo'lida ushlashlik da'vosida bo'lgan rimliklarni siz cho'ktirgan, fors madaniyatini belini sindirgan va shu forslar rumlar egallagan yerlarga ega chiqqan. Mana bu vaziyat islomni o'sha arab yarim orolida na bir madaniyat bor, ya'ni texnika taraqqiyot hali rivojlanmagan, yozuv chizuv u qadar rivojlanmagan, maktab madrasalar tashkil topmagan, sodda bir hayotdan butun dunyoni boshqarishlik madaniyatiga ko'chib o'tgan musulmonlarga endi dunyoni boshqara oladigan quvvatda ilm ham zarur edi. Ya'ni bu diniy ilmdan tashqari siyosat bor, matematika bor, yer o'lchamlari, hisob-kitoblar, bu qadar davlat boshqarishlikda yetarli kerak bo'lgan ilmlar islom ummatiga zarurat sifatida maydonga chiqqan edi. Keyin taxminan 750-yillarda Abbosiy xilofati quriladi. Butun boshlik davlat, ya'ni islom davlatining boshqaruv sistemasi 2 yilda tamoman qo'l almashtiradi. Bu juda katta inqilob. Hatto tarixda boshqa tarixchilar, islomga oid bo'lmagan samimiy xolis tarixchilardan ba'zilari aytadiki, yer yuzida insoniyat tarixida Abbosiy xilofati amalga oshirgan inqilobni boshqa hech bitta davlat amalga oshira olmagan. Juda katta mamlakatlarni, juda katta yurtlarni boshqarib turgan islom boshqaruvini 2 yil deganda tamomila Abbosiylar qo'liga olgan. Mana shu inqilobdan keyin Abbosiylardan Abdulloh Saffoh degan odam dastlab o'sha Abbosiy xalifalardan bo'lgan, undan keyin Abdulloh Mansur, o'sha Abdulloh Mansur Abdulloh Saffohning o'g'li, o'sha davlatni boshqarishlikda ilmga ehtiyoj, zarurat ekanligini his qilgan va borgan sari yerlarni kattalashtirishlikning muammolari ko'payib ketganligi uchun davlat boshqaruvidagi imkoniyat, musulmonlar boshqaruvida bunga ya'ni kuchlari yetmay qolganligi uchun fathlarni to'xtatishgan. Endi davlatlarni fath qilish emas, ularni boshqaruvini ilmiy asosda pratik yo'llar bilan, ya'ni nazariya emas, amalda eng oson yo'llar bilan boshqarishlik uchun ilmga ehtiyoj borligini his qilishgan. Shuning uchun Mansur o'zining davrida Baytul Hikmaning tamal toshlarini o'rtaga qo'ygan. Men nomlarda ba'zan adashish ehtimolim bo'lishi mumkin, lekin maqsad bo'lgan hodisalar to'g'risida tarixiy haqiqatlar o'qigan yangi bilimlarim, eski esimda qolgan bilimlarimdan imkon qadar yetkazishga harakat qilaman. Maqsad bugungi islom sivilizatsiyasi markaziga o'xshagan millat va kelajak uchun juda katta manfaatli qadamlarni imkon qadar yonida bo'lishimiz, bunga qo'limizdan kelgancha yordam berishlik, manfaatga harakat qilishlik uchun bu fikrlarni o'rtaga qo'yamiz. Xalifa Mansurning davlat boshqaruvidagi problemalarini qanday qilib yechish, butun boshli yer strukturalarini qanday o'lchash, siyosatni qanday boshqarish to'g'risidagi fikrlarni Ibn Muqaffa degan maslahatchi unga maslahat tariqasida bir qancha fikrlarni yozib kiritadi. Mana shu fikrlar bilan siyosatni boshqarish, davlat boshqaruviga asoslangan mantiqiy asoslar shulardan iborat deb keltiradi. Ulamolarimiz o'sha Ibn Muqaffaning yozmalari asli asosi qayerdan olinganligini surishtirganlarida Aristotelning shu fikriy boshqaruv sistemasiga aloqador falsafiy mantiqiy qarashlariga tegishli asarlardan qilingan tarjimalar ekanligini aytishgan.
Buni nima uchun aytyapmiz? O'sha Baytul Hikmaga asos bo'lgan birinchi urinishlar davlatni boshqarishda ehtiyoj tushganligi, zarurat yuzasidan davlatni qanday qilib boshqaramiz degan savolga javob o'laroq, ya'ni ehtiyoj, zarurat yuzasidan vujudga kelgan. Aristotelning, ya'ni Arastuning asarlarini tarjima qilib Mansurga o'xshagan xalifaning oldiga olib kirishlik o'sha davlat boshqaruvidagi ehtiyojda qadimdan, ya'ni antik davrda qolgan Rim, Yunon falsafalaridan foydalanishlikka yo'l ochgan. Va Mansur bu vaziyatda yaxshi anglaganki, ya'ni biz shuni yaxshi bilishimiz kerak. O'z-o'zidan masalan deylik, Imom Xorazmiyni tug'ilib, Xorazmda yashab, qo'llariga bir kitobni olib, matematika kitobini yozib qo'yganliklarini tasavvur qilinmaydi. Unaqa emas. Tarixni o'rganadigan odam avvalo tarixdagi siyosiy holatni, odamlarning ijtimoiy ongini va iqtisod qanday bo'lganligini, yer o'lchamlari, geopolitik siyosatlar qanday bo'lganligini birgalikda o'rganib, o'sha tarixga nisbatan baho aytsa, shunda xolis baho chiqadi. Demak, o'sha birinchi ehtiyoj davlatni boshqarishlikda Aristotelning, Arastuning fikriy qarashlari kitoblaridan foydalanishlikka ehtiyoj tug'ilganligidan keyin xalifa Mansur mana shunday tarjima markazlarini qilish ummat uchun ehtiyojiy zaruriy narsalardan ekanligini his qilgan va ilk Baytul Hikmaning tamal toshlarini o'rnatgan. Va o'sha davrlarda yer o'lchamlari va butun katta yer sharining aksar qaynoq o'lkalarini islom boshqaruvida boshqarayotgan Abbosiy xilofati zakotlarni qanday hisoblanadi, meros qanday hisoblanadi, bu vaqf masalalari, vasiyat masalalari qanday yechiladi, davlat byudjeti bilan qanday tejamkorlik usullari oboriladi. Mana bu narsalarda ham juda katta zarurat, ehtiyoj ko'zga ko'ringan. Bu ehtiyojni qondirish uchun qanday qilib bu ehtiyojni pratik usullar bilan yechish mumkinligini o'rtaga qo'ygan ulamolar tavsiyasi va ulamolarga yetarli darajada imkoniyat berish orqali matematikaga urg'u bergan. Xorazmiy o'sha Hindistonga qilgan safarida Hindistonlik Barahma Gufta degan matematik odamning bugungi kunda algebra deymiz, aljabr va muqobala asaridan olingan fikr, o'sha algebratik usullardagi raqam texnologiyalarini, raqam usullarini Xorazmiy o'sha Barahma Gufta degan Hindistonlik rohiblardan olganlar. Va shu asosda o'rganib davlatning butun boshli iqtisodiy strukturasi qanday boshqariladi? Mana shu boshqaruvlarga 800 ga yaqin teoremalarni yozib chiqqan. Hindistondagi rivojlangan matematik asoslardan foydalanib, ya'ni men nima demoqchiman? Xorazmiy o'tirib ofisda yoki o'zining hujrasida matematika kitobini yozib qo'ymaganlar. Xorazmiy davlat ehtiyojiga zarurat o'laroq kerak bo'lgan vaziyatda chaqirilgan, atroflariga ilmiy asosda ko'mak beradigan, ya'ni akademik odamlarni to'plangan, har bir qilgan faoliyatlari uchun alohida mablag'lar ajratilgan, keyinchalik o'sha Harun ar-Rashid davrida, undan keyingi o'sha Ma'mun davrlarida har bir qilingan tarjima kitobning og'irligida tarjimonga tilla berilgan. Baytul Hikmaning jozibadorligi butun dunyodan dini, irqi, millatidan qat'iy nazar ulamolarni oqib Bag'dodga kirib kelishligiga sabab ularga berilgan e'tibor bo'lgan. Ularning ilmiy harakatlarini taqdirlash shu darajada qattiq quvvatli bo'lganligidan u joy jozibali bo'lgan. Demak, xalifa Mansurdan keyin Harun ar-Rashid bu Baytul Hikmani yana ham rasmiylashtirdi. Lekin Baytul Hikmaning o'sha butun dunyodagi renessans davriga sabab bo'lishligi, ya'ni nom ma'nosida uyg'onish, tamaddun, hazora, ya'ni sivilizatsiyaga aylanishligining asosiy aktyori xalifa Ma'mun hisoblanadi. Men bu fikrlar, bu tushunchalarda
Men o'sha Baytul Hikma to'g'risidagi asarlardan bir qanchasini taxminan 10 ga yaqinini ko'z yugurtib chiqqan edim. Oldinroq ham keyin ham men shu kunlarda ham shu haqida fikrlarni o'qib ko'rib yuribman. Asosiysi Baytul Hikmani maqtoviga yozilgan kitoblar. Men hali Baytul Hikma markazini tanqidiy nazar bilan kitob yozgan birorta ahli ilmni tarixiy manbani ko'rganim yo'q. Barchalari maqtagan, lekin men tanqidiy tomonlariga ham biroz to'xtalib o'taman. Inshaalloh bugungi hayotimizga uning kerak tomonlari bor, aqida e'tiqod ma'nosida va sizni bizlarni o'sha ilmiy markazlarda xizmat o'laroq vazifalarga inshaalloh robbil alamin qo'limiz imkoniyatimiz bo'lganda mana shu xatolarga tushmasligimiz uchun tanqidiy taraflariga ham qarab qo'yishimiz kerak. Baytul Hikma qachon asosan tashkil bo'ldi desa, asosan eng rivojlangan holati Ma'munning davrida bo'ldi. O'zi aslida Bag'dodni markaz qilib insho qilgan odam Xalifa Mansur hisoblanadi. Xalifa Mansur xilofat davri, ya'ni inqilobni hali qaynoq payti ketmagan, sovumagan, endi butun islom ummatini boshqaruvini qo'lga olgan davridayoq islom o'lkalarining barcha burchaklariga xat yozadi Xalifa Mansur. Xatda aytadiki, siz yashayotgan yurtda qanday olim bo'lsa, hunarmand bormi, mufakkir bormi, muhaddis bormi, qanaqangi ahli ilm bo'ladigan bo'lsa, o'sha voli o'sha ahli ilmni yo'lkira haqqini oldindan to'lasin, ustiga faloncha pulni u odamga olimga bersin va Bag'dodga yo'naltirsin, Bag'dodni qurishlikda ishtirok etishligi uchun deydi. Tarixda 100 ming odam Bag'dodga oqib kelganligini aytiladi. Bugungi til bilan aytganda green card, Amerika green card o'ynatyapti-yu. Amerikaning green card o'ynatib butun dunyodagi mutaxassislarni anketa orqali o'ziga jalb qilib olishlik siyosati taktikasini bundan o'sha 1000 yillar oldin, 1400-1500 yillar oldin, ya'ni 1300 yillar oldin Xalifa Mansur amalga oshirgan. Bag'dodni 100 ming mutaxassislar ishtirokida, ya'ni qandil davlatga aylantirgan. Shishadan yasalgan shaffof bir jamiyatga aylantirgan. Masalan deylik, jamiyatda eng zaruriy bo'lgan fanlardan biri nima? Tibbiyot. Tibbiyotga juda zarurat ehtiyoj tug'ilganligi uchun tibbiy sohada ham masalan xalifaning oilasini, yaqinlarini davolash uchun shu Yunon tabobatlarini biladigan yoki nasroniylarning qadimgi tabiblaridan bo'lgan odamlarni olib kelib, ularni ham praktikalaridan foydalanishdan tashqari, ularning tarixlarida qo'lyozma asar, qayerda qo'lyozma asari bo'lsa, o'sha qo'lyozma asarlarni ham yig'ishlikka harakat qilgan. Xalifa Ma'munning davrida Baytul Hikmaning asosiy tarjimonlari musulmonlardan tashqari boshqa odamlar ham bo'lgan. Baytul Hikmaga qo'yilgan mezon har kim o'zi bilgan ilmiy faoliyat bilan foyda manfaat yetkazishlikka, unga ya'ni buyurtma qilingan kitoblarni tarjima qilishlikka va qilgan tarjimasi og'irligida tilla mukofotini olishlikka va hech kim bahs mobaynida o'zining diniy e'tiqodiy qarashlariga tegishli kitobdan dalil keltirib janjallashmaslikka buyruq qilgan. Lekin bahs madaniyatiga tegishli, o'zaro masalan Aristotelning o'zi Arastuning tortishuv madaniyati, polemik degan kitobi bor. Polemik bu tortishuv degani. Tortishuv madaniyatiga aloqador kitobini tarjima qildirib, chunki islom madaniyatining ro'barosida moniylar, moniy degan falsafiy qarash bor. O'ta yaxshi mantiqni o'qigan, Yunon falsafalari bo'yicha mantiqiy fikrlash bo'yicha musulmonlarga nisbatan muqobil tura bilgan katta bir buzg'unchi toifalarga qarshi musulmonlar qiyos masalasida, ya'ni Arastuning qiyos usullari tortishuvda qiyos muhim rol o'ynaydi. O'sha bahs madaniyatidagi polemik asarini tarjima qildirtirib, musulmonlarning moniylarga qarshi, ya'ni botiniy toifalarning tushunchalariga qarshi bahsda
haqiqiy maydonda tura bila oladigan musulmon jamiyatini shakllantirdi. Baytul hikmaning zarurat yuzasidan yuzaga chiqqan yana bitta fani shu. Yuqorida aytganimiz tibbiyot sohasida Yuhanno ibn Mosawayh degan odam rohiblardan, bu rohib nasroniy rohiblardan. Men o'tgan safarga suhbatimda yahudiy debman. O'sha ismlarda adashish bor. O'sha bizni adashgan fikrlarimizni nomlarda ba'zi sanalarda bo'lsa to'g'rilab ketishlikga ochiqmiz albatta. Ilm hammamizniki. Shu Mosawayhni tibbiy kitoblarning tarjima qilishlikda asosiy mushrifil om qilgan, ya'ni asosiy raislardan qilgan. Ya'ni Baytul Hikmaning jabhasi ko'p bo'lgan. Baytul Hikma muzey bo'lmagan, Baytul Hikma madrasa bo'lmagan, Baytul Hikma qandaydir arxeologik narsalarni tadqiqot qiladigan joy bo'lmagan. Baytul Hikma ya'ni donishmandlar uyi bo'lgan, dunyoning qaysi burchagida, qaysi millat bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha Baytul Hikmaning shamsiyasi ostida faqat insoniyatga manfaat yetkazadigan ilmlar yo'nalishida faoliyat olib borgan davlat ko'magi bilan. E'tibor qarating, men tarix haqida gapiryapman. Bugun o'sha islom sivilizatsiyasi markazi aynan o'sha tarixda o'tgan Baytul Hikmadan iqtibos olishligi va o'sha joyda qilingan manfaatli faoliyatlardan bugungi kunda ham foydalanishligimiz va o'sha tarixda o'tgan men ba'zi tanqidiy fikrlarim bor. O'sha tanqidiy fikrlar Baytul Hikmaning yemirilishiga, oxir oqibatda cho'kishiga 300 yildan keyin uni tamomila barbod bo'lishigiga sabab bo'lgan tanqidiy faoliyatlardan ehtiyot bo'lishligimizda foydalanishimiz kerak. Demak, tibbiy sohada Yuhanno ibn Mosawayh tabiblarning raisi bo'lgan. Biz Ibn Sino haqida o'zimizning yurtimizdan chiqqan ajdodlarimizdan faxrlanishlikda albatta peshmiz. Lekin ilmiy jarayonlarga qarasak, bizda naqadar ahli ilmlar, peshvo ustozlar yetishib chiqqan bo'lsa-da, bu boshqa jamiyatlarda, boshqa mamlakatlarda yoki boshqa din vakillarining orasida ahli ilmlar bo'lmagan degan fikrni xulosani bermaydi. Ibn Sinoni Ibn Sino qilgan uning atrofidagi roziyga o'xshagan, kindiyga o'xshagan va Ibn Sinoning tushunchalariga ta'sir qilgan Arastu, Sokrat, Gegel kabi o'zidan Pifagor kabi o'zidan oldin o'tgan falsafa ma'nosida, tibbiyot ma'nosidagi yetuk insonlarning qarashlari turtki bo'lgan. Ibn Sino tug'ilib tabib bo'lib qolmagan. Uning fikriy qarashlari, ya'ni shaxsiy tushunchasidan tashqari ilmda millat din ajratmasdan insoniyatga manfaat berishi mumkin bo'lgan har qanday kitobdan foydalana olishlik imkoniyati uni Ibn Sino qilgan. Ya'ni Ibn Sinoning atrofida Ibn Sinodan kam odamlar bo'lmagan. Xuddi Buxoriyning atrofida Buxoriydan kam odamlar bo'lmagani singari. Ya'ni muhit shunday shakllantirilganki, o'sha muhitda shakllangan ulamolar atrofidagi o'zlariga ya'ni bahs maydonida yaraydigan odamlarni ko'rganlari uchun ular bilan bahs maydonida o'sha polemik asosida o'rtaga chiqqan muammolarni yechish uchun kitob izlaganlari, dunyoning qaysi burchagida qo'lyozma asar bo'lsa Baytul Hikmaga olib kelishlikka xaris bo'lganlarining oqibatida mana shunday uyg'onish davriga asos solingan. Tarixiy bir misol keltiraman. O'sha misolda o'sha Baytul Hikma barpo qilingan davrdagi holatni tushunish uchun Xalifa Ma'mun askarlari bilan Qibrisga hujum qiladi. Qibrisni bosadi, ya'ni Qibrisni fath qilib, o'ttagi nasroniylarga tegishli, ya'ni Yunon falsafalaridan qolgan eski qadimgi kutubxonani qo'lga kiritadi. Qibris xalqidan o'sha ya'ni jizya, pul, tilla mablag'lari olishdan tashqari kitoblar ham unga taqdim qilishlarini so'raydi. Menga kitoblarni jo'natinglar deydi. Tillo bilan yonma-yon har doim har bir qadamda kitobni olishlikka harakat qiladi. Ma'mun o'zi kim? Ma'mun islom olamida madrasa ko'rgan, din sohasida yetuk ta'lim olgan,
falsafa sohasini to'la o'rgangan, o'zi asli aqida e'tiqod ma'nosida mutazila bo'lgan, mutazilalarning asoschilaridan bo'lgan ustozi madrasasida ta'lim olgan odam. Ya'ni oddiy odam emas. Ya'ni sodda odam emas. Ilm borasida bahs maydonlariga juda katta haris bo'lgan odam bo'lgan. U o'sha Baytul Hikmaga qilib bergan sharoitda barcha din vakillari, hatto dahriylar ham, u nasroniy yahudiydan tashqari dahriylar ham o'sha Baytul Hikmaga kelib o'zlarining matematik yoki fizika yoki ximiyaga oid bahslariga imkon yaratib bergan. Hozir e'tibor bering, masalan, meni o'zimni shaxsiy qiziqishim yo'q Amerika to'g'risida, lekin e'tibor qarasangiz, o'sha green card masalasiga bir ko'z yugurtiring-a, odamlar Amerikaga intiladi. Nimaga? Amerikada ilm odamlariga qadr e'tibor yaxshi bo'lganligi uchun. Xuddi mana shu jarayon tarixda Bag'dodda bo'lgan. Bag'dod butun dunyoning ko'z markazi bo'lgan. Odamlarni jazib qiladigan, o'zining jozibasi bilan tortadigan joy bo'lgan. Markaz islom poytaxtlaridan biri hisoblangan. U joyga borgan ahli ilmlar juda katta qadr ko'rgan. Yuqorida aytganimizdek, tarjima qilgan kitobining og'irligida tillo olgan va hech bir siyosiy bosimga uchrashmagan. Qaysi din, qaysi irq, qaysi tushunchada bo'lishidan qat'iy nazar, manfaat yetkazadigan ilmlarga katta imkoniyat, yo'nalish ochilgan. Va Xalifa Ma'munning kechiruvchanligi, ya'ni af qilish, bugungi kunni tili bilan amnistiya e'lon qilish masalasida ham o'rnak shaxsiyatlardan bo'lganligini aytishadi. Hatto Ma'munning shunday gapi bor, aytadiki, mening rahmdilligimni kechiruvchi shaxs ekanligimni bilganinglarda edi, meni oldimga jinoyat qilib kelardinglar degan. Bu endi bir ta'rif ma'nosida. Lekin tanqidiy fikrlarimizni sal keyroqqa suraylik. Hozir o'sha davrning Baytul Hikmani qo'lga kiritgan asoslari to'g'risida tarixdan bugunga qadar yetkazgan ta'siri, aks sadosi to'g'risida davom etamiz. Keyinchalik Baytul Hikmani 1258-yil bo'lsa kerak, 1258-yilda Chingizxonning avlodlaridan bo'lgan Mo'g'ul tatarlarini hukmroni Xuloku ag'daradi, Abbosiylarni taxtdan tushiradi va eng katta islom ummatiga yetkazgan zararlaridan biri, nafaqat islom ummatiga, insoniyatga yetkazgan zararlaridan biri Baytul Hikmada tillodan qimmat bo'lgan ilmiy kitob asarlarini deyarli hammasini olib chiqib Dajla daryosiga oqizadi. Daryoning suvi siyohning rangidan qorayadi, ya'ni shu darajada katta zararni yetkazadi. Lekin bu bosim va bunday istilodan o'zini olib qochishga uringan va buning ta'sirida Andalusiyada hayot kechirgan juda katta ahli ilm allomalar o'sha Andalusiyada ilmiy asoslarni markazini shakllantirishadi va 300 yil, 400, 500 yil, mana oxiri 1000 yildan keyin Yevropaning bugungi kundagi tamaddun ma'nosida ilmiy ya'ni renessans ma'nosida uyg'onish davrini yashayotganida asos o'sha Baytul Hikmada shakllantirilgan tarjima guruhlarining ta'siri ekanligini ummat ittifoq qiladi. Demak, bugun islom sivilizatsiyasi markazi bu nomiga ochilgan markaz emas. Bu markaz tarixda butun insoniyatni gavdasini ko'tarib bugungi kundagi taraqqiyotga yetib kelishligiga asos fundament bo'lgan Baytul Hikmaning bugungi kundagi kopiyasi, ko'chirmasi ya'ni. Biz shunday foydalanishlikka harakat qilishsak, tarixda Baytul Hikmadan namuna olib, o'sha namunani bugungi kundagi islom sivilizatsiyasi markaziga
ya'ni yelkadosh bo'lsak, bugun qilinyapti o'sha ishlar. Hozir qo'lyozmalar yig'ish, qayerda kitob bo'lsa olib kelib shu markazni jonlantirish haqida harakatlar bo'lyapti. Lekin o'sha bugungi kunda nafaqat kitoblar bilan dunyoning hamma burchagidan avvalo O'zbekistonning o'zidagi bor potensialdan foydalanish. Fiziklarimiz bor, ximiklarimiz bor, boring adabiyotshunoslarimiz bor, tabiblarimiz bor, hamma-hammalarni rasmiy bo'lsin, norasmiy bo'lsin, Islom sivilizatsiya markazining qoshida birlashtirish, ularni har qanday siyosiy bosimlardan ozod qilish, millat kelajak avlod uchun manfaat keltirishi mumkin bo'lgan ishlarga yo'naltirish, ulardan shu joyning o'zida yetarli mutaxassislarni tayyorlashlikka sharoit qilish va hattoki konferens zallar qilib bahslar uyushtirish. Maydonni qandaydir bu Hizb-ut Tahrirga o'xshagan, xavorij tushunchadagi turli xil islomga zarar berayotgan tushunchadagi odamlarni jonli muloqotlarda, bahslar, konferensiya zallarida butun millatning oldida bahs maydonlarini uyushtirish. Ularning zaif tushunchalarini bu yoqdagi kuchli tushunchalarni og'zini berkitish bilan emas, ularga imkoniyat berish bilan muolajani hal qilish, muolaja qilish markazi bo'lish kerak. Mana shunga urinish kerak. Bunda nafaqat bu bahslar, ya'ni norasmiy bo'lgan ulamolar bor. Lug'at borasida O'zbekistonda sanoqli bo'lgan ulamolar bor. Mantiq borasida O'zbekistonda sanoqli bo'lgan yoshi keksa ulamolarimiz bor. Fizika borasidagi ulamolarimiz, qaysidir institut, universitetda, ximiya borasida, tabiat borasida, bularning barchasining boshini qovushtiradigan joy Islom sivilizatsiyasi markazi bo'lish kerak. Va ularga davlat nazoratida, davlat ya'ni e'tiborida ekanliklarini his qildirish kerak. Ulardan siyosiy bosimlarni odatda yo'q, lekin umumiy ma'noda siyosiy bosimlarni hammasini chetlatish kerak va ularga imkoniyat yaratib berish kerak. Shunda ko'p o'tmasdan inshaalloh robbil alamin ummatning gavdasi ko'tariladi. Millat uchun manfaatli bo'lgan, foydali bo'lgan juda katta ishlarga qo'l uriladi. Endi tanqid joyiga kelamiz. Ya'ni Baytul Hikmaning men o'qigan kitoblarimda tanqidiy jihatlariga ko'zim tushmadi deyarli, lekin men o'zim e'tibor qaratgan jihatlarimdan biri Baytul Hikmaning eng xavfli va nima deydi, tajribada bo'lmasdan turib qilib va xatoni keyinchalik anglaganlarida kech bo'lgan ishlaridan biri falsafaga keng yo'l berganlari bo'lgan. Avval falsafaga imkon berilmagan. Masalan, Xalifa Mansur davrida o'sha aytganimizdek siyosiy boshqaruv, tibbiyot, geografiya, yerlar masalasida, demografiya, hattoki aholishunoslik, millatning aholisi qancha, kimga qancha vaqt ajratish kerak, qaysi yoshdan pensiya yoshi deymiz biz bugungi paytda. U paytda shayxu foniy qaysi yoshdan, balog'at qaysi yoshdan, bu sohalarga, algebraga, masalan Al-Kitabul Muxtasar fil Jabri wal Muqobalati degan kitob Imom Xorazmiyning kitobi, matematikaga, tibbiyotga tegishli bo'lgan Al-Qonun fit Tib masalan Ibn Sinoniki, Kindining masalan Tashrihul Qonun degan kitobi bor, tashrihlar to'g'risida, a'zolar, Tashrihul A'zo degan kitoblari bor. Bularni dastlab mana shu aniq fanlarga yo'naltirilgan. Qorun Rashid davrida ham shu, lekin Ma'mun davrida yuqorida aytganimdek Qibrisni borib fath qilgandan keyin Qibrisda chang bosib yotgan kutubxonalar ichida falsafiy kitoblar bo'lgan. Ma'mun kitoblarni talab qilganda Qibrisning ulamolari ba'zilari qarshi chiqqan, kitoblarni bermaylik, undog'ida mundog'ida deb. Lekin shunda o'sha Qibrislik rohiblardan biri aytadiki o'zlarini ya'ni jamoasiga, bu kitoblar, falsafiy kitoblar qaysi millatning ichiga kirib borsa, u millatning ichida ixtilof chiqaradi. Va u millat o'sha ixtiloflar oqibatida cho'kadi. Shuning uchun bu kitoblarni qo'shqo'llab berishimiz kerak musulmonlarga deydi. Va ularni o'sha olib kelib, ma'mun falsafiy qarashlarini,
Baytul Hikmaga yig'diradi. Baytul Hikmada tarjimonlar, nasroniylar, yahudiylar, moniylar, turli xil boshqa din e'tiqod tushuncha vakillariga topshiriladi. Ular falsafani biladi degan tushunchada ular bularni tarjima qilish oqibatida islom ummatining ichida juda qattiq cho'kish yuzaga keladi. Baytul Hikma boshlanganda taraqqiyot boshlanadi. Baytul Hikmaning ichiga falsafa aralashgandan keyin o'zaro ixtilof, bir-biri bilan tortishish, ya'ni praktik realist qarashdan ko'ra fikriy botiniy tushunchalar g'olib bo'lib, hatto falsafani bilmagan odam oyatni bilsa ham bu johil ekan degan bahogacha borishadi. Va natija nima bo'ldi? Islom ummati zaiflashadi. Qurol aslaha ishlab chiqarishlikdan orqaga ketib qolishadi. Har narsani duo bilan, shu falsafa bilan hal qilamiz degan o'tiroq tushunchaga o'tirib qolinadi va tarixda ko'rganimizdek, o'sha mo'g'ul tatarlari musulmonlarning boshiga musallat qilinadi. Alloh subhanahu va taolo bu imtihonni musulmon ummatining boshida tigirmon toshi singari yurg'izadi va o'sha falsafaga nisbatan, ya'ni keyinchalik Ma'mundan keyingi xalifalardan mutavakkil bu xavfni sezib qolganda kech bo'ladi. Siyosiy ma'noda mutavakkil, siyosiy ma'noda o'sha falsafiy kitoblarni tarjima qilishlikni to'xtattiradi. Va Baytul Hikmaning ichida ushnaqangi moni, Yunon falsafalariga ega bo'lgan Hindiston tushunchalari, ya'ni forslarning mantiqlari bilan turli buzg'unchi fikrlarni tarjima qiladigan odamlarni hammasini ishdan azil qiladi, haydaydi. Lekin bu siyosiy harakat ham islom ummatining ichiga tarqatilgan virusni oldini olishni imkoniyatini topa olmaydi. Keyinchalik Alloh subhanahu va taolo ummatning ichidan Imom Abu Hamid al-G'azoliyga o'xshagan zotlarni chiqaradi. Abu Hamid al-G'azoliy o'sha islom ummatining eng zaif nuqtalaridan biri bo'lgan falsafaga qattiq mujodala qiladi. Tahofutul falasifa degan kitoblari aynan shu asosda yozilgan. Falsafani klassifikatsiya qiladi. Qaysi falsafa sog'lom falsafa, qaysi falsafa asl safsata u. Ularni saragini sarakka, puchagini puchakka ajratib beradi. Imom G'azoliyning Hujjatul Islom bo'lishligiga asos, Hujjatul Islom deb nomlanishligiga sabab bo'lgan urinishlardan biri aynan mana shu falsafa to'g'risidagi urinishlari bo'lgan va Alloh subhanahu va taolo u kishidan rozi bo'lsin. Juda katta manfaatli, juda katta foydali ishni amalga oshiradilar. Demak, biz islom sivilizatsiyasi markaziga falsafachilarni emas, real aniq fanlarga tegishli, tarixga oid va ummatga bugungi kunda nima ehtiyoj bor, qaysi sohada biz ilmiy orqadamiz, uni o'rnini to'ldiradigan tibbiy sohada o'rnini to'ldiradigan mutaxassislarni jalb qilishimiz kerak. Juda katta davlat miqyosida bu ishlarni amalga oshirishlikka bosh qo'shishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo demak tarixda bo'lgan o'sha Baytul Hikma to'g'risidagi urinishlarni ummatga manfaatli qilgan edi boshida, keyin haligi yuqorida aytganimizdek tanqidiy ma'nodagi falsafiy qarash, falsafiy dunyo qarashlar oqibatida bu Baytul Hikma cho'kishga, ya'ni inqirozga yuz tutdi. O'sha davrda inqirozga yuz tutdi. Lekin ularning qilgan harakatining aks sadosi hozirga qadar yetib keladi. Masalan, deylik, bitta Xorazmiyning o'sha Al-Jabr va al-Muqobala asaridan o'sha yuqorida aytganimiz Barahman Gufta degan matematika sohasini egalaridan sifrni, nolni butun xalqlarga manfaatli raqamga aylantirgan Imom Xorazmiy bo'ladi. Nol o'zi Hindistonda bor edi. Lekin arablar 1 2 3 dan 9 gacha bo'lgan sonlarni ishlatishardi. Lekin o'shaning oxiriga bitta nuqtani qo'yish 0, 10, 100, 1000, 1 million, 1 milliard yo'g'i cheksizlikni tashkil qildi. Bu bugungi kundagi raqamli texnologiyaning asosiy g'ildiragi edi. Bu g'ildirak uchun butun bugun Yevropa Xorazmiyga ta'zim qiladi. Demak, o'sha Baytul Hikmaning
ehtiyoj ma'nosida millatga zaruriy ma'noda kerak bo'lgan ilmlarga imkon yaratib berganligi va bu imkoniyatdan ulamolar o'sha davrda yetarli ma'noda foydalanganligi hozirgi kun qadar buning aks sadosi manfaatini biz ko'rib turganligimiz mana bu O'zbekistonda tashkil qilingan davlat miqyosida e'tibor qaratilgan islom sivilizatsiyasi markazida yana qaytadan buni jonlantirish imkoniyatini beradi. Tarixdagi o'sha xatolarni takrorlamaslik yutuqlarga sabab bo'lgan urinishlarga qo'shqo'llab yordam berishligimiz, har doim bu xizmatga labbay deb turishimiz, bu xizmat uchun imkoniyat qilib berayotgan odamlarni haqlariga duo qilib, yonlarida turib berishligimiz kerak bo'ladi. Qanday qilib bo'lsa-da mana shu manfaatli harakatni kichkina bir muzeyga aylantirib qo'ymasligimiz yoki kichkina bir darsxonaga, madrasaga aylantirib qo'ymasligimiz va shunga kifoyalanib qolmasligimiz kerak. Bu joy katta bir ilmiy markaz bo'lishligi. Bu fundamentning tamal toshlari o'rnatildi. Buning ustidagi ilmiy manfaatlarni kelajakka meros qoldiraroq o'zimiz shu ruhiyat bilan harakatda, xizmatda bo'lishimiz va kelajakka buni mana shunday xizmat ekanligini yetkazishimiz lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hozirgi kunda islom sivilizatsiyasi markazida xizmat qilayotgan va endilikda bu xizmatni yanada kengaytirib rasmiy bo'lsin, norasmiy bo'lsin, asl mutaxassislarni boshini qovushtiradigan va bu joyda millat uchun manfaatli ilmiy markaz tashkil qilib, xalq kelajak uchun juda katta manfaatli, foydali ilmlar amalga oshirilishligida Alloh subhanahu va taoloning o'zini madadini so'rab qolamiz. Birodarlar, savol-javob qilmaymiz. Umumiy ma'noda shularni aytib qo'ymoqchi edim. Alloh subhanahu va taolo bizga tarixdagi bo'lgan hodisalardan yetarli ibrat olishlikni va kelajakka tarixning foydali tomonlaridan foydalanib, xatolardan uzoqda turishligimizda o'zi basirat ko'zini, nazarini ato qilsin. Subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته